Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Termiz tumanida namunali uy sotiladi, ya'ni 6 sotiqlik 4 xonadan iborat bir qavatli uy. Manzil Termiz tumani namuna Qahramon mahallasi 200-uy. Barcha to'lovlari to'lab beriladi. Ya'ni hech qanaqa olganingizdan keyin to'lovi qolmaydi. 650 million so'm to'laysiz va uyga kirasiz. 650 million aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 97lik kod bilan 967 97 96. You should grow feathers and see this too. When you